Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek boshlovchingiz Sirojdin. Azizlar, bugun ozroq shoshilish video qilyapman. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar, ozgina kamchiliklar bo'lsa. Ayni damda menga admin bo'lganim uchun gruppalarda o'zim shaxsiy gruppalarim bor. Juda ko'p obunachilar, ya'ni gruppadagi ishtirokchilar silka tashlayapti. Men silkani ekranda yon boshida qoldirib o'tyapman. Xuddi shunga o'xshagan silka tashlayapti. Bu narsani kirasizlar. Yani 3 ta sharti bo'ladi. 3 ta shartini to'ldirsanglar sizlarga Galaxy A21 sovrini chiqdi dedi. Sovrini chiqdi degandan keyin sizlar yerga silka qoldirgani, shu silkaga o'tinglar dedi. Silkaga o'tganingizdan keyin avtomatik ravishda sizning hisobingizdagi pulni yechib olyapti. Yoki sizning ma'lumotlaringizni boshqa bir noma'lum sahifalarga, noma'lum insonlarga yo'llanyapti. Shu sababdan bu narsani ko'pchilik bilmasdan juda ko'p keldi menga. Bir marta emas, bir necha marta keldi. Juda ko'p insonlar aldanib qolyapti buning oqibatida. Ozroq bo'lsa ham tushuncha berish maqsadida chiqyapman bu narsani. Endi o'ylaymanki, agar o'zingizlarga meni obunachilarimga yetib borgan bo'lsa, bunday narsalar kelgan bo'lsa, sizlar ham ogohlantiringlar, menga bunday narsa, ya'ni bunaqa bunga o'xshagan silkani qoldirma menga. Men bunga kirganimdan keyin meni hisobimdagi pulni yechib oladi deb sizlar ham ogohlantirib qo'yinglar, zeroki ogohlantiring, eslating, zeroki eslatma mu'minlarga manfaat yetkazur degandek, men ham sizlarga o'z endi ja blogger deyishga anaqayo, endi ertaga menga bir havaskor blogger sifatida obunachilarimga yetkazish maqsadida chiqish qilyapman. Azizlar, sizlar bilan har doimgidek boshlovchingiz Sirojdin bo'ldi. Keyingi roliklarda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb ko'rish nasib ro'zi aylasin. Salomat bo'linglar.